assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar sizlar bilan arab alibbosi darsimizni davom etkazamiz biz o'tgan darsda sizlar bilan hamzaning to'qqiz xil yozilish yozilishini ham o'rgandik ör, va harflarni ham mana hariflarni ismlarini ham o'tgan darsda o'rgandik demak bugungi darsimiz huruful muqattoat deyiladi ya'ni bo'lak bo'lak harflar qur'oni karimda qur'oni karimda yigirma to'qqizta sura bo'lak bo'lak harflar bilan tushgan ularda qur'oni karim xuruf muqadtoatlar deyiladi muqadtoat harflari deyiladi bu bular qur'oni karimdagi bu harflar o'z ismi bilan aytiladi o'z ismini biz yuqoridagi darsda o'rgandik a masalan alifni o'rgandik ha alifni o'rgandik toni o'rgandik ayn harflarini qof kaf o'zini ismlarini yozilishligini o'rgandik yuqorida pastga ham yozib qo'yilgan xuddi shunday hozir pastdagi nimalarda huruf muqadtoatlarda qur'oni karimda kelgan huruf muqadtoatlarni sizlar bilan birgalikda o'qiymiz qanday o'qilishligini inshaalloh bilib olamiz demak qur'oni karimda yigirma to'qqizta harf yigirma to'qqizta suralar huruf muqadtoatlar bilan boshlangan ekan shulardan mana birinchisi alif lam mim ana demak alif o'zi aytilinadi lam ustida madi bormad olti harakat cho'zilinadi la mim esa g'unna qilib turib mimmi ham olti harakat cho'zamiz mim buni ko'pchilik uh, alam deb o'qib qo'yadi yo'q alam emas har bir harflar o'z ismi bilan aytilinadi alif lam mifaqat bu yerda lam va mimda ustida mad bor mad bo'lganligi uchun biz olti harakat cho'zamiz bu xuddi shu harflar bilan qur'oni karimda oltita sura shu bilan shu harflar bilan boshlangan baqara surasi olimuron surasi ankabut rum luqmon sajda suralari mana shu xuddi alif lam mim deb boshlangan alif lam mim allohu la ilah, illahü, al aliflam mi deb boshlangan alimmon suralari ankabu sura aliflami ahasiban nasu hammasi alif lam mim demak qanday o'qilinar ekan birgalikda o'qiymiz alif lam mim aa xuddi shunday o'qilinadi demak men bilan birgalikda o'qing alif lam mim shunday inshaalloh demak keyingisi alif lam mim va sod ana alifni o'zini aytamiz lamda olti alif cho'zamiz olti harakat cho'zamiz mimda ham va sodda ham cho'zamiz demak uh, <coughs> mana shu so'zni ostiga qarasanglar har bir harfni o'zini ismini yozib qo'ygan alif lam mim sod deb ya'ni arof surasi shunday boshlangan alif mim sod men bilan birgalikda o'qing alif la sod sodi yani, barakalloh keyingisi alif lam ro bor mim harfi yo'q alif lam ro harfi bor harflari bor demak bu yerda de mim harfi yo'q qanday o'qilinadi alif lam ro al ro deb o'qilmaydida ya'ni bu oldingi nimani ham alif lam mim sotdi bir kishi o'qiyapti almas deb o'qiyapti demak bilish kerak albatta bu vojib har birimizga o'qishlikni o'rganishlik vojib bo'ladi demak mualif laro aliflam ro ro deb oxirini sukun ham qilib qo'ymaymiz ya'ni hamza qilib qo'ymaymiz ro bo'ldi mana yuqoridagi ro harfini qaranglar ro harfi va alif yozilgan ro bo'ldi bu muborak so'z bilan Ha, yunus hud yusuf ibrohim hijr suralari boshlangan alif lam mro deb ha keyingisi e, alif lam oltita harakat cho'zamiz alif lam mim miro birgalikda o'qiymizha aliflam miro ro surasi boshlangan bu bilan mana keyingisi esa mana kaf ha ya ayn sod mana shu harflar kelgan ya'ni maryam surasida kaf olti harakat cho'zamiz ka ha oxirida sukunlik nunimiz boru xuddi shu nunni sotni ichiga ixfo qilib tiqamiz dimoq bilan sot harf yo'g'on harf bo'lganligi uchun digmoq bilan tiqamiz qanday ayu ayu sod demak qandak Kaf hayal, sad, hayal, sad. Allah-u Alem. Meryem zorlasın. Şimdi başlangıç. Demek ki ingize, ta ha, ta ha, tad. Hareketin şu zamız, bir hareket. to ha ham xuddi shunday to ha to hamas yoki tohomas toha to ha toha surasi boshlangan bu bilan keyingisi esa to si to ikk harakat cho'zamiz to to si o sin mi ana chunki sind sinda oxirida nun boru shu nunni mana sindi sin harfini qarasanglar oxirida nun bor sukunlik sin ana shu nunni minmi ichiga tiqib g'unna qilamiz sinyani umuman nima nun harfimiz minm ichiga kirib ketadi

naml surasi boshlangan bu bilana suratul naml ana keyingisi hammamizga eng oson bo'lgan ya sin sinni olti harakat cho'zamiz ya desa ikki ya sin uni hammamiz bilsak kerak a ya sin keyingisi esa mana soat harf soat, soat harfining o'zi faqat uh, uh, olti harakat cho'zamiz buni men bilan birga o'qinglar ha so zikr sodisodi mana keyingisi ha mim hade ikki harakat cho'zamiz ha min esa olti alif ha mi hamim demak qur'oni karimda yettita sura bu bilan hamim deb boshlangan fusilat g'ofir shuro zuhruf duxon jasiya suralari ahqof suralari hamim deb boshlangan keyingisi esa bu hamim a a indi nunini sinni tiqib tiq boramiz a sin endi sindi nunini qof tishiga tiqamiz si qof ana olloh demak boshqatdan men bilan birga o'qinglar ha birgalashib o'qiymiz hami ay si barakallohulaykum ha shuro surasi xuddi shunday boshlangan keyingisi mana qof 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 o'zini aytamiz qof surasi boshlangan keyingisi nun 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 surasi demak huruf muqotoatlar shunday demak qur'oni karimda yigirma to'qqizta suramiz huruf mana shu harflar bilan boshlangan shu yerdan ba'zisini shayx rohimulo olib keldilar ya'ni bizga o'rgatdilar ba'zisini demak mana maalloh ya'ni abjadiy harflarda yigirma sakkizta abjadiy harflar dedik yozilinadigan harflar yigirma sakkizta harflar dedik olloh subhanava taolo shularni işte, ta ichida o'n to'rttasini nima qildi huruf muqattot deb qur'onni harflarini shu bilan boshladi bu harflar naso hakimun qotanlah sirrun jumlasida jamlangan bundan hikmat olloh subhanau va taolo o'zi biladi bizdan narsa bu harflar olloh subhanava taolo tomonidan nozil qilingan biz esa qanday o'qilish ko'rsatilgan bo'lsa shunday o'qishlikka harakat qilamiz demak azizlar bu harflarni bu huruf muqattoatlarni o'ziz o'qing harakat qiling mashq qiling va ovozingizni yozing iloji bo'lsa bizga yo'llang inshaalloh o'z munosabatimizni bildiramiz shu bilan bugungi darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuh